Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar. Bugun videochamiz sal bevaqtroq, lekin yangilik bilanda. Mana bu chaponcha, kapishon kachalik. Kapishon kachalik. Ichlari junlik, yangi. Yangichasidan, yangichasidan. So'raganlar. Ikkita, uchta kelgan bundan. Oldi замок. Oldi замок lik, обязательно замок lik. Mana. Bismillahirrohmanirrohim. Замок pastdan tepaga ham ochilayotgan. Ya'ni yurishga удобный variant. Kissachalik. Zo'r. Sintifon bilan. Bu sintifon bilan. Xo'sh, yana bittasi. Birdan buni ham ko'rsatib o'tamiz. Kapishonliklarda innovatsiya bo'lib ketyapti. Zo'rlarni terib kelyapmiz. Mana bu yana bittasi. Bu bir dona o'zi. Hurmatli mijozlar, kimga kerak bo'lsa, telefon nomerimiz описание da, bemalol aloqaga chiqinglar. O'chiringlar.